Nechidan deyapsiz? 3,5. Nechgacha bor? Alib ko'tarib so'rgan. Yo, donovoy nechidan so'rayapti? Qo'chqor emas. Ha? Bitta urg'achisi bor. Nechidan bo'lsa berasiz? Asl maqsad. 32. Uchdan ham kelib berasizmi masalan? Nechta urg'achisi bor? Ikkita urg'ochi. Qaysi urg'achi? Bu bilan mana urg'ochi. Mana qo'chqor. Irg'achilar nechidan? 38dan bering kammi? Balanda, брат. Nechi berasiz aka, gapiravering. Uchdan bo'lmaymi? Ko'taring. Ha? Det nechi? Det. Kelishamiz aka, kelishgan narsa. Assalomu alaykum. Sizdanmi? Savdo bo'lyaptimi? Nechida so'rayapti? Savdo bo'lyapti aka. Nechida savdo bo'lyapti? Ha, bunday 32da. Xudoy, hammasi qo'chqormi? Men faqat aynan meni yengil aytib qo'y. Faqat yo'liga. Birini aytib aytaman. Qo'zilar ham qo'zi ekan lekin. Aka o'zi bilan olavering aka. Xohlasangiz telefon nomer qo'yib qo'yaman. 90lik 90lik 896 88 26 896 88 33dan qilyapti. Hozir men savdoni ustiga ko'ryapti. 88 26 26. 33dan hozir bir joyga so'rayapti. Ya qo'za gap yo'q ekan. Voy, mana buni вообще ber o'zini. Zo'r ekan. Bari suyutni qo'ydi. Ha, zo'r ekan. Gap yo'q. Isham bozormisiz? Qanchadan ya qo'zi bor? Ha? 4 urg'ochi 6 aka, 10 bosh. Nechidan deyapsiz? Nechidan Bir joyga. Ha, Hammasini 3,5. 3,5. Nechigacha bor? 33 ta qilyapti. 5dan? 6 erkak, 4 urg'ochi. Нормально. Dekabr, yanvar bor, ha? Dekabr, yanvar bor. Ha, gap yo'q. Zo'r. Narx tushibdi ozgina bo'lsa. Assalomu alaykum aka. Zo'rmisiz? Nechidan deyapsiz? Ular 38 deb. 8. 3,5dan bir joyga yo'q. Yo'q, ay. Mana bular yo'q, e. Bular yo'q. Mana ular. Ya 3,5dan bo'lsa berib yuboring. Ha? Jamboz zo'rmisiz? Salomatmisiz? Nechidan deyapsiz qo'zilarni? O'zlar 4dan deyapti, so'raysiz, bak qo'chqor. Nechigacha bordi bular? 3,5 36 33. Ha, hammasi qo'chqormi? Hammasi. Ikkita urg'ochi ham bor. Narx chekadagilar. Ha, ikkita urg'ochi. Qaysi oy chiqqan bular? Ha? Qaysi oydagi? 4 oy 5 oylik bo'ldi. Значит, fevral mart. Ne deyapsiz qizlar? Yo endi. Oshi. Irg'achi aralashma. 27dan deymiz, ha, 27dan deymiz. Berishib beradi. Telefon nomeri qo'yasizmi? Ha? Telefon nomeri qo'yasizmi? Ayting. 93 93 100 100 70 70 97. Bozornikimi? Yo'q, Marg'ilon olib qo'ying. Ha, bozor. Bular olinganmi? Yo'q. Bular kimlar ya qo'zilar? O, брат. Nima qo'zi? Assalomu alaykum. Nechidan deyapsiz ularni? 3,5dan deyapti aka bir joyga. Kam bor. Qo'chqor emas, ha? Bu taraf qo'chqor 13 13tasi urg'ochi, 9tasi qo'chqor aka. Nechidan oxirgi bahosi nechiga bordi? 31dan bir joyga erkak urg'ochi 20. Bermadingiz? 20. Lekin normal narx bo'lgan ekan 31dan bo'lsa. Telefon nomeri qo'yasizmi? Qo'yamiz. Ayting. 99lik 99lik 578 578 02 99 02 99. 02 99. Bozornikimi? Zo'r. Rahmat. Ona bola mı bular? Bu nasıl nechi bular? 10 million. 10 million. Nechigacha bor? 72 73 so'm. Yoshi nechida? Choriq. 2 yosh. Zo'r ekan. Tomosha baraka topar ekan. Assalomu alaykum. Bu sizdanmi bular? Bizdan Nechi deyapsiz? 12dan deyapmiz. Nechigacha bordi? Bu 9,5 boryapti. Oxirgi borib qolgan joyi nechi bo'ldi? Mana 9,5 bor. 9,5. 10 millionga bergan. Mana 9,5. Yoshi nechida? 3ga borgan? 6,5. Yoshi nechida? Qancha? 4mi? 2 yoshmi, 4mi? Ha? 6. Nasıl bular? Ochilmay aytaman aka shuni. Shuni olasizmi? Qaysi olasiz? Ayting narxini. Buni 6,5 deyapman. Bular 8dan. Bu ikkalasi semiz, bu loqma. Nechigacha bor? 5,5 so'raman. Qayerda? 4,5 so'raman. Qayerda? Bozordagi. Telefon nomeri qo'yasizmi? 88 88 313 313 18 89 18 89. 89.